like a Hellcat. Hammaga salom do'stlar. Bugun videoni boshlashdan oldin sizlar bilan bitta narsani kelishib olishimiz kerak. Men Nodir Uskurs kanaliga har kuni sizlar uchun yangidan yangi videolar joylab boraman. Siz uchun kerakli bo'lgan temalarda tuzishga harakat qilaman. Siz esa Nodir Uskurs kanaliga joylanayotgan har kungi videolarga like bosib, video yo'qsa bosasiz, yo'qmasa bosmaysiz. Kommentariy qoldirasiz. Pastda turgan qizil podpisatsiya tugmasini albatta bosib qo'yishingiz kerak, chunki keyingi videolardan bexabar qolib ketmaysiz va kanal uchun hissangizni ham qo'shgan bo'lasiz. Bo'lmasa videoni boshlaylik do'stlar. Bugungi videomiz Webpost saytida API yaratish. Buning uchun Webpostda saytingiz bo'lishi kerak. Saytingiz bo'lmasa, sayt ochib olasiz. Sayt ochib olishni esa oldingi videolarimda ko'rsatib o'tib ketganman. Saytga kirasiz, xullas login parollaringizni kiritib va mana shu ko'rinishga keladi. Bundan siz publikning ichiga papka yaratasiz. Buni bilsangiz kerak, bilmasangiz mana bu papka plus belgisini bosasiz va ichiga papka yaratasiz. Papkani xohlagan nom bilan nomlashingiz mumkin. Men apklarim deb nomlayman. Nomladim va o'sha yaratgan papkamga kiraman. Yaratgan applarimga kiraman va bu papka hozir yaratildi, ichi bo'sh. Bu yerda noviy papka, applarimning ichiga font deb papka yaratamiz. Bu majburiy font deb yozilishi kerak. Va yana bitta papka imagi ikkita papka yaratasiz. Applarim papkasini ichiga albatta va yana indix PHP fayli mavjud. Menda uni Telegram app kanalidan yuklab olsangiz bo'ladi. Tashlab qo'yaman. Index PHP faylini yuklab oldim mana. Bu yerdan fontga kiramiz. Fontga TTF fayl joylashingiz kerak. Shrift, yozuv shriftni o'zgartiruvchi va yozuv shriftini qo'yib beruvchi vazifasini bajaradi TTF fayl. Buni ham Telegram kanalimdan topasiz yoki boshqa onlayn harakatdan xullas yo'lini bilsangiz bo'ladi. Buni o'zingiz telefoningiz xotirasidan xullas topib yuklaysiz. Mana menda shrift TTF fayl mavjud. Shuni yuklab olaman. Qanaqa ko'rinish bo'lsa farqi yo'q. Prosta video uchun. Mana fontni ichiga font deb yaratgan papkamni ichiga TTF fayl va imagini ichiga rasm yuklashimiz kerak. O'sha qo'ymoqchi bo'lgan yozuv pechatlamoqchi bo'lgan rasmni qo'yamiz. Xohlagan rasmingizni 640 ga 640 razmeri bo'lsa bas. Agar boshqacha bo'lsa ishlamay qolish mumkin. Va bu rasmni zagrafka qilib yuklab olamiz saytga. Va buni tahrirlab olaman, sababi raqamlar bilan noaniq. Va bu rasm JPEG fayl sifatida bo'lishi kerak. Ko'rinishda JPEG. Rasm deb nomladim va applarimga kiraman. Bu yerdan index PHP ga kiramiz. Bu yerda Imagi Creative Rom JPEG deganga hozirgi rasmingizni yozasiz. Rasmingizni nomini yozasiz. Rasm deb nomladim, rasm deb yozdim. Bu yerga TTF fontni ichiga joylagan shrift TTF faylining nomini kiritamiz. Va Saviclosi. Bu yerda X yozuvni o'ngga chapga o'zgartiruvchi, Y esa o'sha yozuv maxsus pechatni yozuvni tepaga pastga o'zgartiruvchi hisoblanadi. Saqlanib qilib qo'ydim va font shrift
to'g'ri kiritdim. Albatta bu yerda xato bo'lsa ishlamasligi mumkin. Nimaga rasmda xato kiritdim. Uzr, rasm sidan keyin e harfi qolib ketibdi menda. Hozir to'g'rilab qo'yamiz. Index 5bdan mana rasi e harfini qo'shib qo'ydim. Savviklosi. Do'stlar tayyor. Buni linkini ko'chirib olish uchun mana bu belgini bosib kopirovat qilib olamiz va chiqib ketamiz saytdan. Telegramga kiraman endi. Telegramdan bu yerga yozib hozir sinab ko'ramiz. Haqiqatdan ishladimi yoki yo'qmi? Endi PHP siz faqatgina so'roq belgisi va tekst tenglik belgisini qo'yasiz va xohlagan so'zingizni yozasiz. Nodirbek deb yozaman men. Va bu rasm paydo bo'ladi. Nodirbek rasmi sal rasmni ustiga chiqib qoldi. Chiqsa yo'q, buni to'g'rilab olishingiz mumkin. Index PHP faylda razmerlar kiritilgan. Uni o'zgartirishingiz, o'ziga chapga, tepaga, pastga va yozuv rangini ham tanlasangiz bo'ladi. Hozir uni o'zgartirib ko'ramiz. Edit qilamiz va bu yerda pastlik 550 bo'lib turgan ekan. 550 ni o'chiramiz va 600 qilib belgilaymiz. Pastlik 600 va kirib ko'ramiz. Ozgina pastga tushdi, lekin joyiga shunaqa esa eng pastki joyiga qo'ymoqchi edim. Bu yerni yana o'zgartirasiz va xullas shu tarzda o'zingizga moslab olasiz. Shu bilan bugungi videomiz tamom do'stlar. Video yoqmasa like bosing va kanalga obuna bo'lishni unutmang. Sizlar bilan Nodirbek bo'ldi.